Assalomu alaykum do'stlar. Shaxmat olami kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan juda ham qiziqarli partiyani birgalikda ko'rib o'tamiz. Yana o'sha Nodirbek Abdusattorov ham yurtimiz hamda hozirgi jahon chempioni Magnus Carlsen o'rtasidagi bahsni va ushbu bahs ikki raqib o'rtasidagi birinchi bahs hisoblanadi. Ushbu o'yin 2019-yilning oxirlarida bo'lib o'tgan Rapid hamda Blitz o'rtasidagi jahon chempionatida Moskva shahrida bo'lib o'tgan edi va ushbu partiya albatta juda ham ko'pchilik shaxmat muxlislarini esida qolgan edi. Bunga yarasha o'ziga yarasha sabablar bor va mana shu partiyadan keyin jahon Nodirbek Abdusattorovni endi tanishni boshlagan edi. Demak, partiyani ko'rishni boshlaymiz. Magnus Carlsen oq figura bilan harakat qildi. Bizning hamyurtimiz esa o'shanda qora figura bilan harakat qilgan edi. Va birinchi yurishni D to'yurish bilan boshlab bermoqda Magnus va bizda Ferzvi Gambit üzeri kelmoqda. Fil G5 va D5 yurishidan keyin esa E3 yurishi. Fil E7, C4 yurishi va qisqa rokirovkadan keyin esa Ferz C2 yurishi bo'lmoqda. H6, Nodirbek Abdusattorov fildan nima maqsadda bu yerga chiqqanini so'ramoqda va Magnus Carlsen o'z filini almashtirmoqda. Mana bu F6dagi otga. H4 yurishi. Magnus Carlsen juda ham energichni harakat qilyapti va keyinchalik G5'dasini ham oldinga surish maqsadi bor va mana bu yosh bo'lgan talantga biroz mensimagalik holati biroz ko'zga tashlanmoqda, lekin Abdusattorov bu narsani baribir bekorgaligini keyinchalik isbotladi albatta. Hozircha esa H4 yurishi va Magnus Carlsen o'z shohini uzun rokirovkaga olib borgan holda mana bu shoh qanotida piyodali shturm uyushtirgan holda juda ham kuchli hujum qilish maqsadi bor. O'shaning uchun G6 yurishi va keyinchalik filni G7 katagiga joylashtirish maqsadi bor ham yurtimizning. Ot C3 yurishi bo'lmoqda partiyada va fil G7 yurishidan keyin esa uzun rokirovka yuzaga kelmoqda. C6 yurishi va G4 yurishi yuzaga kelmoqda partiyada. Mana bu G hamda H piyodasini oldinga surish maqsadi bor Magnus Carlsenni va hujum uyushtirish niyati bor yaxshigina. Hozircha esa ot D7 katagiga yurmoqda bizning hamyurtimiz figurani rivojlantirgan holda va G5 yurishi va albatta H5 yurishi yuzaga kelmoqda pozitsiyani yopgan holda. Albatta mana bu vaziyatda piyodani olish juda ham xavfli edi va albatta bu oqlarning holatiga juda ham yaxshi ta'sir ko'rsatgan bo'ladi. Shuning uchun pozitsiyani yopishga qaror qildi bizning hamyurtimiz va shoh B1 yurishi yuziga keyinchalik yurmoqda Magnus Carlsen. Profilaktik yurish hisoblanadi va Ferz E7 yurishi va CD yurishidan keyin esa E bilan javob bermoqda Nodirbek Abdusattorov. Albatta mana bu vertikal E'ni ochgandan keyin o'z filini mana shu vertikal bo'yicha o'yinga olib chiqmoqchi Nodirbek. Hozircha esa fil D3 yurishi va ot B6 yurishidan keyin esa rux C1 ga fil E6 yurishi bo'lmoqda. Qoralarning plani juda ham sodda va qisqa. Misol uchun o'z ruxini mana bu C8 katagiga joylashtirgan holda keyinchalik C piyodasini oldinga surib, mana bu markazdagi piyodali цепочканы buzish maqsadi bor. Ot E2 yurishi bo'lmoqda va mana vaziyatga kirganda Nodirbek o'z filini G4 ga joylashtirmoqda. Mana bu otlarning holatiga nazar tashlagan holda otga hujum, o'shaning uchun ot H2 yurishi filiga o'z navbatida hujum qilmoqda va mana bu kuchsiz bo'lgan oq yo'lakli filni almashtirmoqda Nodirbek Abdusattorov. Ferz B2 yurishidan keyin esa partiyada rux AC8 yuzaga kelmoqda. Yana o'sha piyodani oldinga surish maqsadida va hozircha esa Carlsen o'z piyodasini F4 katagiga yurmoqda. Mana bu holatni yuzaga keltirgan holda piyodali sipochkani yuzaga keltirgan holda. Lekin oqlar uchun albatta o'z otini F3 ga joylashtirgan yaxshi edi. Keyinchalik mana bu D piyodasini himoya qilgan maqsadda, lekin partiyada F4 yurishi bo'lmoqda. Rux E8 yurishi bo'ldi. Mana bu piyodaga hujum qilgan holda E piyodasiga, o'shaning uchun himoya. E1 yurishida ruxni va mana vaziyatga kelganda qorlar o'zini planni davom ettirishi kerak edi. Ya'ni Nodirbek Abdusattorov C piyodasini oldinga surishi kerak edi qoralar va misol uchun oqlarda qanday variantlar bor? Agarda misol uchun DC yurishi bilan javob beradigan bo'lsa, u holda shunchaki otini A4 katagiga joylashtiradi qoralar va o'z navbatida ko'rib turibmizki, mana bu B piyodasini himoya qilish biroz tushunarsiz holat. Umuman olganda oqlar juda ham katta muammolar yuzaga kelishi mumkin. Agarda misol uchun otni F3 yurgan holda himoya qiladigan bo'lsa, mana bu D piyodasini unda yana oldinga surish mumkin bo'ladi. C4 katagiga va filni orqaga olib qochgandan keyin C2 ga va yana bir oldinga surish kerak bo'ladi. C3 katagiga piyodani jarda qilgan holda agar oqlar qabul qilmasdan B3 yurishni yuradigan bo'lsa, u holda Ferz A3 yurishi yuzaga keladi va mana bu katakda mot xavfi yuzaga keladi. Nima qilish kerak? Filni yana orqaga qaytaradigan bo'lsa, D3 katagiga himoya qilish maqsadida u holda
mana bunda jirtı var. Ruhna jirtı qilishadi U3 ketagida va ruhna olish mumkin emas chunki B2 ketagida mod qo'yish mumkin bo'ladi qorlar. Mana shunday variantlar bor edi Nodirbek Avtosattorovda, lekin buni ko'zdan qochirdi bizning ham yurtimiz. O'shaning uchun otini C4 ketagiga joylashtirmoqda va Magnus Carlsen darhol otni olmoqda va javobini olishdan keyin esa piyodani yutib olmoqda. Ushbu pozitsiyaga kelganda Magnus Carlsen. Hozir oqlarda bitta ortiqcha piyoda bor. Lekin Nodirbek hozircha ferz bilan E4 ketagida shoh bermoqda va himoyadan keyin esa o'z ferzini D5 ga joylashtirmoqda. Rux D1 ga mana vaziyatda endi hozir Magnus Carlsen o'z E piyodasini oldinga surib, piyodali shturmni davom ettirish maqsadi bor. Hozircha esa rux CD8 va E4 yurishidan keyin esa ferzni olib qochmoqda orqaga E6 ketagiga. Ferz F2 va mana vaziyatda rux D7 yurishi bo'lmoqda. F5 yurishi ferzga hujum va ferzni olib qochgandan keyin esa C4 ketagiga yana oldingi piyodasini surmoqda F6 ga va filni olib qochishga endi majbur bo'lmoqda Nodirbek Avtosattorov. F8 yurishi bo'lmoqda filni va mana vaziyatda endi otni endi sekin astalik bilan doskaning chekkasidan o'yinga olib chiqmoqda Magnus Carlsen F3 ga va keyinchalik rux D6 yurishidan keyin esa ot E5. Mana vaziyatga kelganda biroz pozitsiyaga nazar tashladik do'stlar. Ko'rib turibmizki, mana bu G7 ketagida turgan kuchli fil hozir qorlarniki endi biroz passiv holatiga tushib qolgan va mana bu H2 ketagida turgan ot esa birdaniga markazga ko'chdi va o'z holatini hozir juda ham yaxshi qilib oldi. Ferzga hujum qilmoqda, o'shaning uchun ferzni olib qochishga majbur qorlar E6 ga va ot D3 yurishi. Ferz G4 ketagiga yurmoqda va mana bu E piyodasiga hujum qilgan holda. O'shaning uchun otini mana vaziyatga kelganda F4 ga yurmoqda Magnus Carlsen va bir qarashda hamma piyodasi himoya qilinganga o'xshaydi. Lekin bu partiyadagi kulminatsion holat hisoblanadi. Misol uchun ekraningizda ko'rib turgan videorolikda ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Piyodani olgandan keyin Magnus Carlsenning reaksiyasini. Albatta, ushbu vaziyatda E piyodasini himoya qilish biroz noto'g'ri bo'ladi agar E5 bilan yurganda, chunki mana bu D piyodasi hujum ostida qolib ketadi va qorlar yutib olishi mumkin bo'ladi. Va o'shaning uchun Magnus Carlsen zivok qilmoqda mana bu E piyodasini otibini F4 yurgan holda va Nodirbek Avtosattorov albatta uni darhol olmoqda. Nimaga zivok? Chunki mana bu ruxni olish hozir iloji yo'q. Agarda ruh bilan ruxni oladigan bo'lsa, u holda mana bu ikkinchi ruh D1 turgan shunchaki himoyasiz va ko'rib turibmizki, oqlarning shohiga mod qo'yish mumkin bo'ladi bir yurishning o'zida yo'q. Mana shu narsani ko'zdan qochirdi Magnus Carlsen va o'shaning uchun xatosini tan olgan holda otni himoya qilishga dan boshqa varianti yo'q. O'z ruhini F1 ga yurmoqda va ferz F5 yurishi endi yuzaga kelmoqda. Yashirin shoh xavfi yuzaga kelmoqda. Ferzni yutib olish keyinchalik urinishi bilan o'shaning uchun shohni A1 ga ko'chirmoqda Carlsen va C5 yurishi. Darsh oldinga yurmoqda piyodasini Carlsen D5 ga va C4 yurishidan keyin esa mana vaziyatda ham biroz noaniqlik yuzaga keldi. C4ning o'rniga qorlar albatta Nodirbek o'z ruhini asli D8 ga ko'chirishi yaxshiroq hisoblanadi, chunki mana bu filmni keyinchalik E6 ketagiga ko'chirishi mumkin edi va bir yurishning o'zida otga hujum qilishi mumkin va albatta mana bu D proxodnoy piyodasini blok qilish ham mumkin edi. Lekin partiyada C4 yurishi yuzaga keldi va keyinchalik ruxni E1 ga yurgandan keyin esa olmoqda mana bu ruxni va ferz bilan olgandan keyin esa albatta mana bu E liniyasini o'z kontroliga olmoqda Magnus Carlsen. Hozircha esa C3 yurishi yuzaga keldi partiyada va mana bu piyodani jirtva qilmoqda. Albatta piyoda bilan olish yaxshi emas, o'shaning uchun ferz bilan olmoqda Carlsen va mana bu vaziyatda Nodirbek D piyodasini yutib olmoqda qaytarib. Mana bu ruxni hozir olish ot bilan mumkin emas, chunki yana o'sha birinchi liniyani kuchsiz holatdan kelib chiqqan holda mod qo'yish mumkin bo'ladi ruxni olgandan keyin oqlar. Qoralar to'g'riroq. O'shaning uchun darhol fortichka qilmoqda Magnus Carlsen A3 yurishni qilgan holda suv va havodek zarurati oqlarning shohiga ushbu yurish va endi ferzga hujum. Ferzni olib qochgandan keyin esa dalshi ferz roz ruxni C2ga joylashtirmoqda Nodirbek Avtosattorov. Ruh D1 ga va keyinchalik ruh C8 ga yurgandan keyin esa otni D5 ga yurmoqda endi Carlsen va ruh E8 va ferz piyod A7 yurishi. Piyodani qaytarib yutib olmoqda Magnus Carlsen ya bitta piyoda ortiqcha, o'shaning uchun darhol qarshi hujumga o'tmoqda Nodirbek Avtosattorov ferzni G4 yurgan holda H piyodasini yutib olmoqchi, o'shaning uchun himoya qilmoqda Carlsen mana bunday tarzda ferzni D4 yurgan holda.
va albatta ferzlarni almashtirish uchun oqlar uchun foydali, chunki ularda bitta piyoda ortiq va proxodnoy piyoda chiqarib yuborishi ferzga juda ham ehtimoli katta. Shuning uchun parsida ruhiy to'r yurishi bo'lmoqda, ferzlarni almashtirishga qarshi va ferzga hujum bo'lmoqda va mana vaziyatda Magnus Carlsen otini E7 yurgan holda shoh bermoqda. Ushbu vaziyatda Nodirbek Abdusattorov fil bilan olishi kerak edi mana bu otni va javobini olgandan keyin esa ruh bilan qaytarib olish mumkin edi mana bu piyodani yutib olish mumkin edi qaytarib va mana vaziyatda shoh berishi D8 da qorlar uchun xavfli hisoblanmaydi, chunki shohni shunchaki G7 kategoriyaga olib qochish mumkin. Misol uchun endi ruhni oladigan bo'lsa, qaytarib yana ruhni qaytarib yutib olish mumkin oqlar mana bitta birdagi ruhni. O'shaning uchun pozitsiya juda ham teng holatda edi, lekin balkim sweet note holatda bo'lgani uchun Nodirbek Abdusattorov bu holatni ko'rmagan bo'lishi mumkin. O'shaning uchun shohni olib qochmoqda H7 kategoriyaga va Magnus darhol qorlarning nozik bo'lgan nuqtasiga hujum qilmoqda, ya'ni F piyodasiga himoya qilmoqda E6 yurgan holda ruhini va keyinchalik endi Magnus ham xatolik yo'q qilmoqda ferzini D7 kategoriyaga yurgan holda. Carlsen uchun albatta shu vaziyatda o'z otini C8 yurishi kuchli yurish hisoblanadi. Maqsad mana bu F piyodasiga hujum qilish yoki bilmasam shohni filni sviyasga qilgan holda tomosha qilamiz. Shoh G8 yurishi, piyodani himoya qilgan holda undan keyin esa ferz D8 yurishi. Mana bu filning sviyasga qilgan holda ferzi bilan ko'rib turibmizki va otini mana bu E7 kategoriyaga yurgan holda shoh berish mumkin edi va agar fil bilan olish mumkin emas, ruh bilan oladigan bo'lsa javoban piyoda bilan olish mumkin va mana bu filni baribir yutib olish mumkin bo'ladi yoki bo'lmasam ferzga chiqib ketadi va oqlarning piyodasi yoki kamida bitta figura berishiga to'g'ri keladi va himoya qilish holati biroz tushunarsiz. Shuning uchun partiyada ferzda 7 yurish bo'lmoqda. Qaysi noaniqlik, noaniq harakat qildi shu vaziyatda va mana vaziyatga ketganda endi Nodirbek Abdusattorov kuchli yurishni topishga muvaffaq bo'ldi. Fil biot E7 va javoban FG yurishidan keyin esa ruh biot E7 va yana o'sha holat yuzaga kelmoqda. Ruhni olishga endi lozim topmoqda Magnus Carlsen va javoban olmoqda Nodirbek Abdusattorov D1'dagi ruhni va shohni olib qochgandan keyin esa yana bir bor shoh D5 kategoriyada va ko'rib turibmizki endi ushbu vaziyatda durang natijasiga rozi bo'lishdan boshqa narsani topa olmayapti Carlsen, chunki mana bu har doimgi shohdan qutulib qolishdan iloji yo'q. Olib qochadigan bo'lsa shoh va olib qochgandan keyin yana shoh. Xullas mana bu shoh berish hech qachon tugamaydi va raqiblar mana shu joyga kelganda bir biriga durang natijasiga rozi bo'lishganini bildirmoqda va qo'llarini siqib qo'yishmoqda. Mana shunday tarzda ko'pchilik jahon shaxmat muxlislarini va ekspertlarini hayron qoldirgan partiya bu. Magnus Carlsen albatta bir uch holatiga juda ham yaqin edi va o'z navbatida ham yurtimizning ham g'alaba qilish imkoniyati bor edi, lekin baribir bu blitz partiya bo'lgani uchun ko'pchilik ko'p shaxmat ustalari baribir xatolik yo'l qo'yishadi, chunki vaqtning chegaralangani baribir hisobga olishimiz lozim bo'ladi. Xo'p, mana shunday partiya yuzaga kelgan edi ikki raqib o'rtasida. Hozirgi kunda biz bilamizki Nodirbek Abdusattorov rapid bo'yicha jahon chempioniga aylangan, balkim kelajakda uni ham yaxshiroq natijalarga erishishi mumkin bo'ladi va albatta biz uni kutib qolamiz va shu narsalarni tilab qolamiz. Mana shu narsalardan iborat edi do'stlar bugungi videoyim. O'ylaymanki sizlarga ma'qul bo'ldi va like bosishni yodingizdan chiqarmang agar sizlarga yoqqan bo'lsa va kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Va bitta narsani gapirib o'tmoqchi edim, savol yo'llang degan sobchisiga joylashtirgan rasmimni tagiga kommentariyaga yozinglar deb sizlarga iltimos qilgan edim, lekin ba'zi bir obunachilarimiz boshqa videolarning tagiga ham o'z savollarini joylashtirishmoqda. Iltimos qilgan bo'lar edimki faqatgina o'sha sobchisiga kirib o'sha rasmning tagiga kommentariyani yozib qoldirishlar, o'zingizlarni qiziqtirgan savollarni yozib qoldirishlarini iltimos qilgan bo'lardim, chunki biroz adashib ketishi mumkin va albatta bularni qidirib topish, bitta joyga jamlash ko'pgina vaqtni olib qo'yishi mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat do'stlar. Kelasi videoda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.